Shavkat Mirziyoyev Moskvaga yetib bordi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev amaliy tashrif bilan Rossiya Federatsiyasiga yetib bordi. Moskva shahridagi Vnukovo aeroportida davlat rahbarini Rossiya hukumati raisining o'rinbosari, sanoat va savdo vaziri Denis Manturov va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Ertaga Mirziyoyev 2-chi jahon urushidagi g'alabaning 78 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbirlarda ishtirok etadi.